Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Umumiy shafoatgo'ylarning shafaatlari. Birinchisi, barcha payg'ambar alayhissalomlarning o'z ummatlariga qiladigan shafaatlari. Quyidagi hadis buning dalilidir. Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qiyomat kunida shafaat qiladiganlar 3 tadir. Payg'ambarlar, so'ngra ulamolar, so'ngra shahidlar dedilar. Ibn Moja rivoyat qilgan. Ikkinchisi, farishtalarning gunohkorlarga shafaatlari. Ushbu oyat bunga dalildir. Osmonlarda qanchadan qancha farishtalar bo'lib, o'shalarning shafaatlari ham Alloh o'zi xohlagan va rozi bo'lgan kishilarga shafoatga izn bermagunicha foyda bermas. Najm surasi 26-oyat. Uchinchisi, yosh bolalarning ota-onalariga shafaatlari. Buning dalili ushbu hadisdir. Ali roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam go'dak ota-onasi do'zaxga kirganda albatta Robbisiga norozilik bildiradi. Unga ey Robbisiga norozilik bildirayotgan go'dak, ota-onangni jannatga olib kir deyiladi. U ikkalasini uzun kindigi bilan jannatga kirgizguncha tortib boradi dedilar. Ibn Moja rivoyat qilgan. To'rtinchisi, Alloh yo'lida shahid bo'lganning o'z yaqinlaridan 70 nafarini qiladigan shafoati. Bunga quyidagi hadis dalildir. Miqdom ibn Ma'di Kariba radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shahid uchun Alloh taoloning huzurida 6 xislat bo'ladi. Birinchisi, qoni to'kilishi bilanoq mag'firat qilinib, jannatdagi o'rni ko'rsatiladi. Ikkinchisi, qabr azobidan himoya qilinadi. Uchinchisi, qiyomat qo'rqinchidan omon qilinadi. To'rtinchisi, iymon bezagi bilan bezaladi. Beshinchisi, jannat hurlari juft qilib beriladi. Oltinchisi, qarindoshlaridan 70 kishi shafaat qilinadi dedilar. Termiziy rivoyat qilgan. Beshinchi, Qur'onni yodlagan qorining o'z oilasiga qiladigan shafaati. Buning dalili quyidagi hadisdir. Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kim Qur'on o'qigan va uni yod olgan bo'lsa, halolini halol, haromini harom deb bilgan bo'lsa, shu sababli Alloh uni jannatga kirgizadi va har biriga do'zax vojib bo'lgan 10 ta yaqinlari uchun uning shafoatini qabul qiladi dedilar. Termiziy rivoyat qilgan. Oltinchisi, mo'minlarning bir-birlariga shafaatlari. Ushbu hadis bunga dalildir. Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning biror bir musulmon vafot etganda uning janozasiga Allohga hech narsani shirk keltirmaydigan 40 kishi qatnashsa, albatta Alloh ularning u haqidagi shafoatlarini qabul qiladi deyotganlarini eshitdim. Muslim rivoyat qilgan. 7-si, Qur'oni Karimning o'z qorisiga shafoati. Buning dalili ushbu hadisdir. Zayddan rivoyat qilinadi. U Abu Sallomning menga Abu Umama Bohili gapirib berdi deyotganlarini eshitgan. U shunday degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Qur'on o'qinglar, chunki u qiyomat kunida o'z sohiblariga shafoatchi bo'lib keladi. 2 nur sochuvchini Baqara va Oli Imron suralarini o'qinglar, chunki bu ikkalasi qiyomat kunida go'yo 2 bulut kabi yoki go'yo 2 baland soyabon kabi yoki go'yo saf tortgan 2 qush to'dasi kabi keladilar. Ikkalari o'z sohiblari tarafidan zaboniya bilan tortishadilar. Baqara surasini o'qinglar, albatta uni olish barakadir. Uni tark qilish hasratdir.
soxtakorlarning unga toqatlari yetmaydi deganlarini eshitganman. Muslim rivoyat qilgan. 8-si ro'zaning ro'zadorga shafoati. Buning dalili ushbu hadisdir. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ro'za va Qur'on qiyomat kunida bandani shafoat qiladilar. Ro'za: "Ey Robbim, men uni kunduzlari taomdan va xohish istaklardan qaytardim. Uning uchun mening shafaatimni qabul qilgin" deydi. Qur'on: "Uni kechalari uyqudan qaytardim. Uning uchun mening shafaatimni qabul qilgin" deydi. Bas ikkalalari shafoatchi qilinadilar, dedilar. Ahmad rivoyat qilgan. Shafoat haqida Sofi Allohyor bobomiz quyidagi ajoyib so'zlarni yozganlar. Xudo izn aylasa ro'zi qiyomat, suyukluk bandasi aylar shafoat. Ilohi lutf qil hasratli soat, Habibingdir nasib etgil shafoat. Ayurma yaxshilarning orasidin, yiroq etma Habibing qorasidin. Alloh taolo xohlagan suyukli bandalarning qiyomat kunidagi shafaatlari haqdir. Shuning uchun ey Robbimiz, o'sha qiyin vaqtlarda bizlarni ham shafoatdan bahramand etgin. Yaxshi zotlar bilan birga qilgin deya duo qilamiz. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain.